Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Qadrli bizlarni kuzatib turgan kuzatuvchilarimiz, xabarlar bor. Bundan taxminan bir oycha muqaddam biz bemorlarga yordam berishlik aksiyasini to'xtatgandik. Ya'ni o'sha guruhga ochib berishdi. Buni turli sabablari bor edi, o'sha sabablarni aytib o'tgandik. Haqiqatda ham to'xtatgandik, lekin mana bu ukamiz rahmatulloh kelib, onasi bemorligi tezda Hindistonga jo'natib, o'sha jigarini alishtirish zarurligi, bo'lmasa vaqt o'tib onasidan ayrilib qolishligini aytib, bizdan juda qattiq iltimos qilib bir necha kun keldi. Va biz o'ylanib ko'rib, endi onalarni ko'zidan hech qachon yosh oqmasin. Alhamdulillah bizda onamiz bor, sizlarda ham ko'plar, onalar bor. Onani ko'zidagi yoshni hech kim ko'tara olmaydi. Bizdan xuddi shunaqa bir bola sifatida bu onaxonning ko'z yoshlarini ko'tara olmasdan, mayli o'sha gapimizdan qaytsak ham onaxonga yordam bo'lib qolsin, mana shu gruppani ochib qo'yamiz deb inshaalloh harakat qilyapmiz. Juda ko'p aytganimiz, bu onaxonni o'rnida meni onam yo ko'rib turgan sizni onangiz yo opangiz yo singlingiz yo qizingiz yo keliningiz bo'lib qolishligi mumkin holat edi. Alhamdulillah bunday bo'lmabdi, lekin bu opamiz ham bizga shariatdagi bir opa, bir ona. Shuning uchun bu onaga qilingan yaxshilik, bu opaga qilingan yaxshilik xuddi o'zimizni onamizga, o'zimizni opamizga qilingan yaxshilik bilan barobar bo'ladi inshaalloh. Qolaversa, bir insonni hayotini saqlab qolishlik doim keltirib o'tgan oyatimiz butun insoniyatni hayotini saqlab qolishlik bilan barobar bo'ladi. Bizni murojaatni eshitib turib, qo'ldan kelgancha yordam qilish kerak, chunki ertaga qiyomatda Alloh taolo so'rar ekan, hadis qudsida keladi: "Ey bandam, men bemor bo'ldim, meni ko'rgani kelmading." Banda aytar: "Ey Allohim, sen butun olamlarning robbisi bo'lsang, sen qanday kasal bo'lasan-u, men qanday qilib seni ziyorat qilaman?" deganda Alloh taolo aytar ekan: "Falon bandam bemor bo'lgandi, eshituvding, ko'ruvding, o'shani xabar olmading, yoki o'sha bir pul mablag'i bilan o'zingda bo'lib turib yordam bermading" degan albatta savol bo'lib qoladi. Mana shu savol javoblardan chiroyli o'tishlikni yagona yo'li shu opamizga qo'ldan kelgan yordamimizni berishligimiz. Alloh subhanahu va taolo hammamizni qalbimizga oliy himmatni solsin. Bu opaxonni, onaxonni o'rniga o'zimizni yaqinlarimizni faraz qilib turib, 10 ming bo'ladimi, 100 ming bo'ladimi, 100 dollar bo'ladimi, 1 million bo'ladimi, har kim topganini mana shu onaxonimizga atashligimizni, berishligimizni Alloh hammamizga qalbimizga solsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.